Hop, Hasanboydagi uyimizga ham Yunusobod rayoniga kiradi. Baraka bo'ldi. Buni yonida ikkita bitvokkani bor. Tezroq shoshilib qolamiz. Ko'pchilik kelishyapti-da, uy ko'rganida yoqdi deyishyapti. Oila a'zolarini olib kelishyapti, yoqdi, bo'ldi deyishyapti-da. Keyin yana kimdirlarni olib kelishyapti-da, ular aynitib qo'yishyapti-da fikrliginida. Keyin ketishyapti shu bilan. Keyin qaytib kelganda uy baraka bo'lgan bo'lyapti. Sizga uy yoqdimi? Bo'ldi, oilangizga yoqdimi? Yashaydigan siz-ku. Baraka qiling, Alloh barakasini bersin. Bitta o'ylaydigan tashvishingiz kamayadi. Mazza qilib bitta choy, kofe ichganingizda hammasi esingizdan chiqib ketadi. Shuning uchun tezroq baraka qiladigan joyi bu yog'iga xudo xolisi savdolarimizni zo'r bo'lyapti. Keyingi uylarimizdan ham hozir qatladan baraka bo'lganini ko'rsatamiz. Hammaga yoqayotgan qasr hovlimizda baraka bo'ldi. Buni yonidagisi baraka bo'ldi. Shunisi qoldi. Xudo xolisi tavsiya qilamiz. To'liq videolari kanalimizda bor. Ulgurib qolinglar. Xudo xolisi narxiga ham zo'r, uyimizni ham zo'r baland qilib qurilgan. Betdagi ikkita egizak uyimizda ko'p odamga yoqyapti. Sotib bo'ldik, telefon qilishyapti. Voy, sotib bo'lindimi deyishyapti. Yuragingiz jiz etdimi? Sotib oling. Chunki uy quruvchi odam sizga yuragingizga jiz etadigan uyni qurish uchun narxini sal balandroq qilgan bo'ladi, rasxotini ham. Shuning uchun yoqyaptimi? Puliga, qaramasdan deganda qanaqa narxi bilan bo'lyaptimi? Sotib olish kerak. Yaqinlay jo'natib qo'yamiz. Rahmat.